Bismillah velhamdülillah ve salatu vesselam ala Rasulillah. El-Vadih fi usulul fiqh degan kitobning davomini davomlashtiramiz. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning sunnatlari haqida to'xtalayotgan 2-fasl Payg'ambar alayhissalomning ish harakatlari va so'zlaridan hujjat bo'ldig'ini va hujjat bo'lmaydig'ini. Garchi Muhammad sallallohu alayhi va sallamni Alloh taolo insonlarga ularga dinni bayon qilib berish uchun avatgan payg'ambar bo'lsa-mu, lekin u Muhammad alayhissalom o'zining insonlik sifatida davomlashgan. İnsanlıq sübtidən ayrılamaydı. O bolsunmu Allah Taala aytqandek: "Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya." Ayting Muhammad sallallohu alayhi va sallam, men faqat sizlarga o'xshash inson, menga vahiy qilinadi. Bu oyatda ikki ishni Alloh Taolo jug'ildi. Birinchisi u elchi. Payg'ambar alayhissalomningki Allohning elchisi bo'lganligi din ishlaridan bayon qilib bergan shu din ishlarida tasdiqlashni qizo qiladi. Biz tasdiqlashimiz kerak. Ikkinchi, Payg'ambar alayhissalom boshqa insonlarga o'xshash oddiy bir inson. Uningki dunyolik insoniy nuqtadan o'zguchlik ehtiyojlari bo'ldi va insoniy ish harakatlari bo'ldi. Shuning uchun Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning vahiyni bayon qilib beradigan ish harakatlari va gap so'zlari va dinni bayon qilishga nisbat beriladigan gap so'zlari ish harakatlari bandalarga hujjat bo'ladi. Amma Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning oddiy dunyo ishlari haqidagi so'zlari, sharkatlari, masalan, insonlar gap qilgandek so'zlashi, insonlarning tasavvuri, tajribalari, ishlarni tadbir qilishi qatorliqlarning taqozosi bo'yicha. Bu uningki Payg'ambar alayhissalomning insonlik tabiatining taqozosidir. Bular boshqalarga, insonlarga hujjat emas, hujjat bo'lolmaydi. Shundaqla Payg'ambar alayhissalom bir ishni xabar bergan bo'lsa, u xabarning shu ishning o'ziga muvofiq kelishini ko'rsatmaydi. Va uningki buyruqi bu ishdagi buyruqi shar'iy lozim bo'ladigandak, shar'iy vojib bo'lganligini, lozim tutilganligini ham ko'rsatmaydi. Buni Sahih Muslimda kelgan bunu hadis oydinlashtirib beradi. Payg'ambar alayhissalom ansarlarning xurmlarni changlashtirayotganligini ko'rdi. Ularga mundaq dedi: "Agar ular buni tark etgan bo'lsa, yani changlashtirmagan bo'lsa, texim bakroq meva beradi deb o'ylayman" dedi. Shuning bilan ular Payg'ambar alayhissalomning bu gapini anglab, changlashtirmada shuning bilan puchak meva berdi. Ya'ni ta'mim yo'q, nihoyat kichik mushtaq meva berib qoldi. Shuning bilan Payg'ambar alayhissalom deyildiki, mushtaq ahvol bo'ldi deb deyildi. Ani Payg'ambar alayhissalom, "Men faqat bir inson, agar diniy ishinglar bo'lsa, mening qishimga kelsanglar bo'ldi, men tayansanglar bo'ldi, mendan so'rasanglar bo'ldi. Agar dunyolik ishlaringlar kelsak, men faqat bir inson, dunyo ishlaringlarda sizlar mendan bakroq bilisizlar, sizlar bak bilguchi" dedi. Badr g'azotida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam musulmonlarni munosib bo'lmagan bir joyga tushirdi, ya'ni jang qilishga muvofiq kelmaydigan bir joyga tushirdi. Shuni uningga Habab ibn Munzir radhiyallohu anhu shundoq dedi: "Ey Allohning payg'ambari, bu Alloh sizlarni tushirgan joymi? Ya'ni Alloh taolo vahiy qilib, o'sha yerga musulmonlarni jangchilarni o'sha tushirsa bo'ladi, tushirsangiz bo'ladi deb kelgan buyruqmi? Laysa lana an nataqaddama anhu aw nata'akhkhar." Shundan bilan biz uningdan ya ilgari bo'lmaydigan, oldimizga mangmaydigan, ya keynimizga chekinmaydigan, chekinsak bo'lmaydigan o'sha muqim turishimiz kerak bo'lgan Allohning vahiyisimi yoki bu o'zlarining fikr ko'z qarashi, jang va jangdagi hiyla-mikrmi, tadbirmi degandan keyin Payg'ambar alayhissalom balki u ra'y, ya'ni tadbir, meningki o'zim o'ylagan choram jang va hiyla-mikr tadbirdan iborat dedi. Shundan bilan Habab radhiyallohu anhu laysa hazalaka bi manzil. Undaqda bu sil tushadigan joy emas deb uningga o'zining fikrini o'tirib qo'yib maslahat berdi. Shundan bilan uning maslahati qabul qilindi. Yana shu ikki hadisdan Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning sharakatlari, gap so'zlari dunyolik ishlar va yoki diniy ishlar deb ikkiga bo'linganligini ko'rib olg'il bo'ldi. Sahobalar buni bilganligi uchun bu Alloh taolo tarafdan kelgan vahiymi yoki o'zlarining fikr ko'z qarashimi, o'zlari inson bo'lish jihatdan o'ylab chiqqan chora tadbirmi deb so'radi. Ogohlantirish bu masalalarni texnikroq kengaytirib tushunish uchun bizning Af'alur Rasul degan kitobimizga murojaat qilsanglar bo'ladi va bizningki Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning tibobat ishlaridagi payg'ambarviy hadislarni hujjat bo'lish qanchalik degan unvondagi shu mavzu ostidagi tadqiqotimizga murojaat qilib baqsanglar bo'ladi. Bu tadqiqot
Pakistanning Karateshi shahrida o'tkazilgan payg'ambar alayhissalomning sunnatlari haqidagi shu qurultayga taqdim qilingan. Yana undan keyingi 3-chi qismda keladigan amr nahiydan iborat bu tadqiqotga qarasanglar bo'ldi deydi. 3-chi fasl payg'ambar alayhissalomningki harakatlari haqida. Payg'ambar alayhissalomning harakatlari, ya'ni dinni bayon qilish haqidagi harakatlari biz yuqorida bayon qilib o'tgandek, bandalarga hujjat bo'ladi. Bandalar payg'ambar alayhissalom qilgandek qilish kerak degan ishlarda. Ammo bu deganlik payg'ambar alayhissalomning hamma ishlari hujjat deganini ko'rsatmaydi. Valaysa haza fi jami'i af'alihi. Ya'ni payg'ambar alayhissalomning barliq ishlarida payg'ambar alayhissalom ergashish kerak deganlik emas. Balki payg'ambar alayhissalomning harakatlari bir necha qismga bo'linadi. Birinchi, payg'ambar alayhissalomning harakatlaridan al-fi'lul jibilli, tabiiy bir fe'l, ya'ni inson bo'lish jihatdan, inson bo'lish nuqtasidan qiladigan harakatlar. Masalan, o'rtirish, o'ltirish, uxlash, yeyish, ichish qatorliqlar. Shuning o'xshagan ishlar bulardan hech qaysisi hujjat emas. Chunki payg'ambar alayhissalom bu ishlarni inson bo'lish jihatdan qilgan. Bundan asla behajat bo'lolmaydi. Bu ishlar taklif doirasidan chiqib ketadi. Chunki taklif deganimiz qilish mumkin bo'ladigan, qilmaslik mumkin bo'ladigan ishlarda bo'ladi. Ammo payg'ambar alayhissalomningki inson bo'lish nuqtasidan qilgan har turli ishlari, masalan, har turli narsalardan yeyishi, ichishi, yotgan ko'pa qatorliqlari va turalg'u uy qatorliqlar, ularning ba'zilarini qilib, ba'zilarini tark etgani qatorliqlar biz payg'ambar alayhissalom qilganga o'xshash qilishimiz farz bo'lgan bunda ishlar emas. Payg'ambar alayhissalomning qilganiga o'xshash qilishimiz, qilmaganni tark etishimiz kerak, vojib deydiganning hujjat emas. Buningga o'xshagan ishlar bizga farz emas, shundaqla sunnat emas. Lekin payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ishlari mubahlikni ko'rsatdi. Agar harom bo'lgan bo'lsa, payg'ambar alayhissalom qilmaydi. Shuning uchun payg'ambar alayhissalomning bu ishlari mubah ekanligini ko'rsatdi. Madamiki payg'ambar alayhissalomningki shu fe'li payg'ambar alayhissalomga xos bo'lgan, ya'ni payg'ambar alayhissalomning qilishi farz bo'lgan degandek, payg'ambar alayhissalom xos bo'lgan ish ekanligi bilan masalan mubah ekanligini ko'rsatdi payg'ambar alayhissalomning haqida. Agar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam gap so'zlar orqali shu fe'ldiki biz baya mubah degan fe'ldiki shu fe'lning ma'lum bir hay'atini biz ko'rsatib bergan bo'lsa, gap so'z orqali bunda hay'ati bunda shaklda qilinglar deb. O chaqda shu fe'l bizga nisbatan hujjat bo'ldi. Masalan, payg'ambar alayhissalomning ichishining sifatlari, yeyishningki yo'llari degandek. Masalan, yo'lanmay tomoq yeydi. Tomoqqa yo'linib turib, bunda yeyish makruh degan. Ondan keyin yegan vaqtda tomoqni o'zining oldidan yeyish, o'ng qo'l bilan yeyish, bismillah deb yeyish, suv ichgan vaqtidami o'ltirib ichish qatorliqlar. Bu bizga hujjat bo'la oladi. Ikkinchi, payg'ambar alayhissalomning harakatlaridan bayon qiluvchi fe'l. Ya'ni payg'ambar alayhissalom bu harakati orqali bizga ma'lum bir shar'iy hukm bayon qilib bermoqchi bo'lsa, mayli u hukm asli hukmning asli Qur'on Karimda bayon qilingan bo'lsin yoki tilga ilinmagan bo'lishidan qat'iy nazar. Buning misoli payg'ambar alayhissalom munbarning ustida namoz o'qidi. Ya'ni payg'ambar alayhissalom sahobalarga namozning hay'atini ko'rsatib qo'yish uchun pastda qiyamda turib ruku va sajda qilgan vaqtida munbarning ustiga chiqib ko'rsatib qo'ydi. Ya'ni qiyamda turganda pastga tushdi degandek. Buniki Qur'on Karimda bu xil holat tilga ilinmagan, lekin payg'ambar alayhissalom boshqalarga bayon qilib berish uchun namozning hay'atini o'rgatish uchun shunday qilgan. Bu bizga nisbatan hujjat bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom undan keyin shunday degan: "Men buni sizlarningki men iqtido qilishinglar, ergashishinglar uchun, namozimni o'rganishinglar uchun shunday qildim." Ya'ni hajda shunday degan: "Lita'khuzu anni manasikakum." Haj faoliyatlaringlarni mendan o'rganishinglar uchun shunday qildim degan. Ya'ni to'gining ustida turib haj qilib boshqalarga ko'rsatib qo'ygan nurg'un odam bo'lg'achqa meni ko'rsin deb to'gining ustiga chiqib egiz bo'lgan. Fahazan naw'u hujjatun ittifaqan. Bu xil turdagi bayon qilib bergich fe'llari olimlarning ittifoqi bilan hujjat bo'ladi. Uchinchidan payg'ambar alayhissalomning tatbiqlash xarakterli fe'llari. Ya'ni payg'ambar alayhissalom bu fe'lni Alloh taolaning buyrug'ini ijro qilib, buyrug'ini urullab qilgan. Masalan, boshqalarni zina bilan qarlaganlarni
qamchilashi va o'g'rining qo'lini kesishi qatorliqlar. Bu bizga hujjat bo'ldi. Shunga Payg'ambar alayhisolamning bu xil turdagi fe'lidan hukm ilindi va bu fe'li bu hukmga nisbatan hujjat bo'ldi. 4-chi, Payg'ambar alayhisolam xos bo'lgan fe'llari. Ya'ni Payg'ambar alayhisolam payg'ambar bo'lganligi uchun Payg'ambar alayhisolamga xos bo'lgan xususiyatlar. Masalan, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir fe'lni qilgan bo'lsa, bir ish harakatni qilgan bo'lsa va bu ish harakatning Payg'ambar alayhisolamga xos ekanligiga nisbatan bir dalil bo'lsa, bu ishda biz ummat Payg'ambar alayhisolamga shiriklashmaymiz, ya'ni Payg'ambar alayhisolamga o'xshash qilmaymiz. Masalan, Payg'ambar alayhisolamning 9 ayolni jo'g'ilishi va Payg'ambar alayhisolamning yana Zaynab radhiyallohu anha bilan mehramayla to'y qilishi qatorliq ishlar. Zaynab radhiyallohu anha bilan haqiqatan mehrsiz Alloh taolaning zavvajnakaha degan oyatiga asosan nikoh o'qimasdan Payg'ambar alayhisolamning ayol bo'lib ketgan. Bu turdagi fe'l Payg'ambar alayhisolam payg'ambar bo'lganligi uchun Payg'ambar alayhisolam xos bo'lgan fe'llardan iborat. Shunga Payg'ambar alayhisolamningki bu turdagi fe'llari bizning haqqimizdagi bir hukmga dalolat qilmaydi. Bizning haqqimizga bir hukmni ko'rsatmaydi. 5-chi, yuqorqi fe'llardan boshqa fe'llar odatdagi fe'llar deb ataladi. Bu turdagi fe'llarga nisbatan agar uning hukmi Payg'ambar alayhisolam nisbatan hukmi bilinsa, bizning haqqimizda shundoq bo'ladi. Chunki Payg'ambar alayhisolam bizga ulga. Bu vaqtda Alloh taolo shundoq degan: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatan liman kanu yarjulloha val yawmal akhir." Alloh va oxirat kunini irod qilgan kishi uchun Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda sizlarga haqiqatan go'zal namuna bordir. Ammo Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sharkatlaridan sifati bilinmaganlarga nisbatan bu ikki qism bo'ladi. Birisi Alloh taologa ibodat qilish turidagi fe'llar. Masalan, Payg'ambar alayhisolam ma'lum bir munosabat tufayli 2 rakat namoz o'qigan bo'lsa yoki ma'lum kunlarda davomli ro'za tutgan bo'lsa, buning hukmi mandublikqa opirildi, vojiblikqa opirilmaydi. Chunki bizning haqqimizdagi asli qoida baroatuz zimma, ya'ni gadinimizdan saqit bo'lish. Ammo Payg'ambar alayhisolamning sharkatlaridan Alloh taolo ibodat qilish turidan bo'lmagan ish harakatlarni vojib yoki mandub demaymiz, garchi bu ish harakatlar vojiblikni yoki mandublikni bildiradigan ehtimolligi bo'lgan taqdirdami. Lekin biz buni mubah deymiz. Chunki bu to'g'ri. Chunki asli qoida gadinimizdagi taklifotlardan baroa bo'lishi. Ya'ni asli bizga u taklifotlar yuklanmaydi. Wala yuqalu inna fi'alahu haramun aw makruh. Payg'ambar alayhisolamning fe'li harom yoki makruh deyilmaydi. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh taolo cheklagan ishlarni qilmaydi. Harom ishni yoki makruh ishni qilmaydi. Hamda diqqat, Payg'ambar alayhisolamningki fe'li sunnatlari haqida texim kengaytib bilim erishmoqchi bo'lganlar Af'alur Rasul va dalalatuha ala al-ahkam ash-shar'iyya degan kitobga murojaat qilib bo'ldi. Muhammad Sulaymon Ashqarning deydi. Bu doktorlik risolasi ekan. Bu kitobda, ya'ni bu risolada taqrir va tarki sunnatlar uchun mustaqil 2 fasl bor deydi. Tarki sunnatni tuvanda zikr qildi va hiya awfa marja'in fil mavdu. Bu temadagi bu mavzudagi eng yetarlik bo'lgan marja'dan iborat, manbadan iborat. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.